toshkent citydagi sen qurgan domlarni men qurganman hilton va kongress zalini men qurganman jahongir ortiqxo'jayev qarzingni ber tadbirkor jahongir ortiqxo'jayevga murojaat bilan chiqib qarzlarni qaytarishni so'ramoqda bunga sabab ijtimoiy tarmoqlarda jahongir ortiqxo'jayev o'zining uyi boyliklari mashinalari va bizneslarini olib chiqqan ommaga ko'rsatgan Uning ortidan esa jahongir ortiqxo'jayev qarz bo'lgan tadbirkorlar ijtimoiy tarmoqlarda jahongir ortiqxo'jayevga murojaat bilan chiqmoqda ammo intervyuni ko'rar ekansiz jahongir ortiqxo'jayev hech qaysi gapida meni hech kimdan qarzim yo'q demagan qarzlarim bor kreditlarim bor degan agar haqiqatan ham men boyman meni hech kimdan hech qachon qarzim yo'q deganda bu murojaatni to'g'ri tushunsa bo'lardi siz qanday fikrdasiz albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring bir murojaatim bor jahongir obidovich artiqxo'jayevga <anyereet> jahon o'rta san kelgan toshkent citydagi domni men -ma qurganman aynan shu domdan 143 million qarzim bor Sana kompaniyaning qarzi bor To'la beringlar maqtanish oson mana men toshkent cityda yashayman şey mana men maybaxda yuraman